18 bob. Bu chaqda Hazreti Ayşoning shogirdlari uning yeniga kelib, Arishning podshohligida kim eng ulug' deb so'radi. Hazreti Ayşo yeniga kichik bir bolani chaqirib, uni o'tirg'i turg'izib, mundaq dedi: Bilib qo'yinglarki, yomon yo'linglardan yenib, kichik bolalardek sabiy bo'lmasanglar, Arishning podshohligiga hargiz kiramaysizlar. Kim o'zini kichik bolalardek to'van tutsa, u Arishning podshohligida eng ulug' bo'ladi. Kim meni deb bunda kichik bolalarni qabul qilsa, u meni qabul qilgan bo'ladi. Lekin kim manga e'tiqod qilgan bunda kichiklardan birini gunohga ozdursa, shu odam uchun aytganda, bo'yniga yo'g'on tugman teshi isilgan holda dengizning eng cho'nqur yeriga cho'ktirilgani afzal. İnsonni gunohga ozdiradigan tuzoqlar tufaylidan bu dunyoning odamlarining holiga voy. Bundaq tuzoqlardan kechib qutulg'ili bo'lmaydi. Lekin shu tuzoqlarni qirg'uvchining holiga voy. Agar qo'ling yoki puting seni gunohga ozdursa, uni kesib tashla. Ikki qo'ling yoki ikki puting bor holda mangu o'chmas do'zax o'tiga tashlangandan ko'ra, cho'loq yoki to'kur holda mangulik hayotga erishkining afzal. Agar ko'zing seni gunohga ozdursa, uni o'yib tashla. Ikki ko'zing bor holda mangu o'chmas do'zax o'tiga tashlangandan ko'ra, birla ko'zing bilan bo'lsa-mu, mangulik hayotga erishkining afzal. Bu sabiylarning har qanday biriga-mu sal qarashdan saqlaninglar. Shuni aytayki, ularning arishdagi farishtalari, arishdagi otam Xudoning jamolini har doim ko'rib turadi. İnson o'g'li ozg'an odamlarni qutqizg'ili keldi. O'ylab beqinglarchu, bir odamning 100 tuya qo'yi bo'lib, uningdan biri adashib qolsa, u 99 qo'yni taqqa tashlab, yelqi adashgan qo'yni izdimamdi. Bilib qo'yinglarki, agar uni tepib olsa, u qo'y uchun bo'lgan xushallig'i adashmagan 99 uchun bo'lgan xushalligidan cho'ng bo'ladi. Shuningga o'xshash, arishdagi otanglarmu bu sabiylarning hech qaysisining ezib qilishini xohlamaydi. Agar qirindishing gunoh o'tkazib qo'ysa, uning yeniga berib, savalligini ko'rsatib be. Har qanday ish ishqinglarning orasida qolsin. Qirindishing so'zingni anglasa, uning bilan yarashib bo'lasan. Lekin anglamasa, sening aytganlaringning guvohchisi bo'lish uchun yana bir ikki kishini elib, uning yeniga borgin. Hamma ishda 2-3 odam guvohchi bo'lsin. Agar qirindishing ularning so'ziga quloq solmasa, ahvolni e'tiqodchilar jamoatchiligiga uqtirib qo'y. Agar ularnikiga-mu quloq solmasa, uni butparast yoki insofsiz bojgir qatorida ko'y. Bilib qo'yinglarki, sizlarning yer yuzida yo'l qo'yguninglar arishdimi yo'l qo'yilib bo'lgan bo'ladi. Sizlarning yer yuzida yo'l qo'ymoninglar arishdimi yo'l qo'yilmagan bo'ladi. Shuni yana bilib qo'yinglarki, yer yuzida oranglardan 2 kishi bir niyat, bir maqsadda bir narsani tilab duo qilsa, arishdagi otam ularning tiligini ijobat qiladi. Chunki 2 yoki 3 kishi mening nomim bilan qayerda jam bo'lsa, men shu yerda ularning orasida bo'laman. Bu chaqda Petrus Hazreti Ayşoning oldiga kelib, "Ey Rabbim, qirindishimning mening oldimda o'tkazgan qancha qitimli gunohini kechirishim kerak? 7 qitimmi?" dedi. Hazreti Ayşo uningga, "Bilib qo'yginki, 7 qitim emas, 77 qitim." Demak, Arishning podshohligi chakorlari bilan hisob kitob qilmoqchi bo'lgan bir podshohga o'xshaydi. Podshoh hisob kitobning boshlig'ida uningga millionlagan kumush tanga qarzlar bo'lgan bir chakor keltirilibdi. Chakorning to'lash iqtidori bo'lmaganlikdan podshoh uningga o'zini, xotin bola joqisi va bor yo'qini setib, qarzini to'lashni buyuribdi. Chakor yerga tizilib turib, xo'jayini podshohga, "Menga kengchilik qilg'ayla, butun qarzimni cho'qim to'layman"
deb yolvuribdi. Xo'jayinning chaqarg'i ichi og'rib, qarzini kechirim qilib, uni qo'yib beribdi. Lekin chaqar u yerdan chiqib, o'ziga bir necha tanga qarzdor bo'lgan yana bir chaqarni uchirtibdi. Uni tutib elib, bo'yni siqib turib, qarzingni to'la, debdi. Bu chaqarmu yerga tizlinib turib, "Manga kengchilik qil, qarzimni cho'qim to'layman", deb yolvuribdi. Lekin boshdagi chaqar buni rad qilibdi va uni zindonga tashiltib, "Butun qarzni to'lamaguncha zindonda yotsan", debdi. Bu ahvolni uqib, ichi intayin og'irgan boshqa chaqarlar xo'jayinning oldiga berib, ahvolni boshdan oxir xabar qildi. Buning bilan xo'jayin chaqarni chaqirtib, "Hey yomon chaqar, menga yolvug'uning uchun shuncha ko'p qarzingni kechirdim. Men sana ish og'ritganimdek, senmi chaqar birodaringga ish og'ritishing kerak edi-ku", debdi. Buning bilan g'azablangan xo'jayin uni butun qarzini to'laguncha zindonda yotqizish uchun vahshiy guntupaylarga topshirib beribdi. Shuningga o'xshash, agar hammanglar qarindoshlaringlarni dilinglardan kechirmasanglar, arishdagi otammi sizlarni kechirmaydi.